rozib kelyotdim. Vaznim qotib qoldi. Nima qilsam bo'ladi? Vaznim qotishidan aslo tushkunlikka tushmang. Chunki sog'lom ozayotgan ayollarimizda vazn qotishi tabiiy holat, ya'ni abyomlardan ketishi boshlaydi. Bilasiz, ozish jarayonida faqatgina yog'dan ketmaydi. Boshida siz toksinlardan, shlaklardan, organizmda shu ortiqcha suvlardan xalos bo'lasiz va ayrimlar mushini yo'qotib qo'yishi mumkin. Mana shunaqa holatlar bo'ladi, vazn qotib qoladi, faqat abyomdan ketadi. Va siz ixchamlashib, uje bellaringiz ingichkalashib, qorinlaringiz ketishi boshlaydi va bu juda ham chiroyli sog'lom ozishga kiradi. Vazningiz qotdimi? Men sizga maslahat beraman, santimetrni oling, faqat tarozga yopishib, taroz bilan o'lchamang. Santimetr orqali abyomlaringizni ham o'lchashni boshlang. Albatta, kiyimlaringiz qotib kelishi boshlaydi. Ko'rgan odam ozibsan degan sizga chiroyli gaplarni aytishi boshlaydi. Bu sog'lom, chiroyli ozish, shuning uchun ham tushkunlikka tushmang.